Bu yıl Türkiye'ye taşrif buyurduk. Biz üniversitemiz Alisher Navoiy ve 21. asır degen ananavi ilmi konferansiya tashkil etgan. Mana shu ananavi ilmi konferansiyamiz O'zbekistonda bir necha marta o'tdi. Va biz keyinchalik bu konferansiyani dunyo miqyosiga olib chiqishga ahd qildik. Va yaqindagina O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyevning maxsus qarorlari chiqdi. Shu haftadagi ya'ni O'zbekiston tili, adabiyoti va tarixi madaniyatini endi jahon miqyosiga olib chiqib, jahon mamlakatlarida ham targ'ib tashviq etish, u joylarda konferensiya o'tkazish. Bu konferensiyani mavzu doirasi juda ham keng. Alisher Navoiy asarlarini matnshunoslik sohasi, matnlarini o'rganishdan tortib, Alisher Navoiy asarlarining har birining, har bir she'rlarining, g'azallarining ham badiiyati, unda Navoiyning badiiy mahorati masallarigacha qamrab olingan. Bugungi kunda O'zbekistonda Alisher Navoiy ijodiyoti shu qadar chuqur o'rganilyaptiki, agar bir dostona haqida yoki bir katta asar haqida oldin monografiyalar, katta ilmiy asarlar yaratilgan bo'lsa, bugungi kunda masalan bir g'azali haqida bir kitob yaratilyapti. Shu jihatdan konferensiyada 50 dan ortiq ma'ruzalar rejalashtirilgan va bu ma'ruzalarda umuman dunyo navoiyshunoslar qatnashadi. Faqat O'zbekiston emas, balki qardosh mana Turkiya, Turkmaniston, Ozarbayjon, Afg'oniston, Mojariston, hattoki mana bu boshqa Yevropa g'arb mamlakatlaridan ham mutaxassislar onlayn ishtirok etishadi va ayrimlari o'zlari tashrif buyurishgan. Navoiyni ancha yillardan beri chuqur o'rganib kelishadi. Mana o'sha boya milliy markazni ochish marosimida ham aytildi. Avvaldan o'rganib kelingan va keyingi 100 yilda Turkiyada butun boshli bir navoiyshunoslik maktabi shakllangan. Turkiyada ham Navoiyning o'sha asarlarini butun qamrovi bilan hammasini nashr etilgan, tanqidiy matnlarni yaratish ustida ilmiy ishlar olib borilyapti va badiiyatini o'rganish bo'yicha ilmiy ishlar olib borilyapti. Bizning universitetimiz bilan Turkiya olimlarini o'rtasida hamkorlik ishlari tashkil etilgan. Turkiyalik olimlar, yosh olimlar bizning universitetimizga tashrif buyurishadi va bizning olimlarimiz ham Turkiya olimlar bilan xat yozishadi, tajriba almashishadi, kitob almashishadi va o'zaro o'sha Turkiy navoiyshunoslik davom etmoqda. Alisher Navoiy o'zining zamonasida aytgan edi: "Turk nazmida chumen toqtib alam, ayladim ul mamlakatni yaqqilan." Ya'ni men turk she'riyatda alam tortib, isrof tortib, bayroqdorlik qilib shu turkiy qavmlarni hammasini birlashtirdim degan bir bashorat gapni aytgan edi. Haqiqatan Alisher Navoiyning tili, madaniy merosi shundayki, uni butun turkiy qavmlar o'qiydi, tushunadi va o'rganadi. Navoiyni hamma asarlarida shu do'stlik, birodarlik g'oyalari ilgari surgan va insoniy qadriyatlar bo'lgan muhabbat, sadoqat, vafo tuyg'ulari kuylangan bu adabiyotga, bu Navoiyni madaniy merosiga nainki turkiy dunyo, umuman jahondagi xalqlar hech qaysi loqayt qaramaydi. Hammasi uni o'rganib, o'sha undan ma'naviy oziq olishga, uni hayotiga tatbiq etishga harakat qiladi.